Har safar filmni ko'rganingizda nimalarni xotirlaysiz? Yoshlikni. Yoshlikni xotirlayman, shu damoganlarimizni xotirlayman. Ke anaqada avtobusga ketayotganlarimizda syomkalardan keyin anaqa hazillashib, kulishib. Rahmatli Abduraim ashulalar aytganlarini eslayman. Zo'r talant edi-da. Zo'r edi. Shu shularni eslayman. Ke shu paytda anaqa bo'lganda mamna qo'ynargan bo'lardim. Men bu stenani boshqacha qilgan bo'lardim deb bir paytda shu qo'yilayman.